Vazirlar Mahkemasining tegishli qaroriga asosan o'zgalar parvarishiga muhtoj, yolg'iz yashovchi, qarovchisi yo'q keksalar va nogironligi bo'lganlar inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tomonidan tasdiqlangan jadvalga ko'ra 1 yildan kami bilan 1 marotaba chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi belgilangan. Mazkur vazifalar ijrosini ta'minlash ishlari yurtimiz bo'ylab olib borilyapti. Xususan Kitob tumanida ham 97 nafar ana shunday insonlar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Ushbu jarayonda nogironlik bo'lgan shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkazdik. Ularga tor mutaxassislarimizning tavsiyalari bilan viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazlariga, ixtisoslashtirilgan viloyat endokrinologiya markazlariga, ixtisoslashtirilgan kardiologiya markazlariga imtiyozli yo'llanmalar berildi. Shu bilan birgalikda tuman tibbiyot birlashmasida bo'limlariga ham imtiyozli yo'llanmalar bilan ularga amaliy yordam berildi. Adila Aliyeva 72 yoshda, Xalqlar do'stligi mahallasida bir necha yildan buyon yolg'iz yashaydi. Tibbiyot birlashmasiga kela olmaganligi sababli uning xonadoniga borildi va tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Bo'ston mahallasida yashovchi Lyudmila Shumakova esa 77 yoshda, turmush o'rtog'i vafot etgan. Uning ham xonadoniga borildi va zarur tibbiy yordam berildi. Ushbu tadbirlar yakunida yana 11 nafar ko'makka muhtojlarga kasalligi bo'yicha bosqichma-bosqich davolanishlar uchun yo'llanmalar taqdim etildi. Ularning barchasi aholi salomatligi va farovonligi uchun amalga oshirilayotgan islohot natijasidir.